Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat kuni kalomullohni yod olgan qoriylarni otasini, onasini boshiga izzat toji kiygiziladi. U izzat tojidan chiqayotgan nur bu dunyoni quyoshini nuridan ko'ra nurliroq bo'ladi. Mana shu mukofot qiyomatda o'g'lini qori qilgan, o'g'li navarasini qori qilgan otalarni, bobolarni shundoq nur. Qarang, qorilarga 400 ta o'zini ahlidan 400 ta insonni shafoatini nasib qilar ekan. Kalomullohni yodlagan qoriga mana ota tomoningdan, mana ona tomoningdagilar turibdi. Bular yetarlicha xatolari bor, bular gunohlari kechirilmadi, tavbalari qabul qilmadi, chunki bular azobga mustahiq. Mana xohlaganingni olib shafoat qilib jannatga kirgizib yubor degan huquq berilar ekan. Qarang, ana shu huquqqa qori ega bo'lar ekan, 400 tasini shafoat qilar ekan. Bitta qori.